Ekan, sezyapsanmi? Voy, voy, Umida opa, bo'yingiz baland bo'lib ketibdimi? Voy, наличие da original уги larni kiyganman. Ko'ryapsanmi? Platformasini qalinligini ko'ryapsanmi? Issiqligini, mexini ko'ryapsanmi? Ha, oyoqlar ham mana bo'lib ketyapti. Yomon ketib yuboribsiz, va. Xo'p, наличие magazinimizni mijozlari, sizlar uchun mana shunaqangi asal bo'lgan уги larimizni 19 xilini olib kelib qo'yganmiz. Faqat endi narxiga oddiy bilan kelishib olishimiz kerak-da. Ha, bo'ldi, men narxini o'ylab qo'ydim. Ha? 100 ming demayman, 199 mingga beraveramiz. Mensim ham tushirasanmi? Insof bormi? Odamga o'xshab нормальный, нормальный, нормальный qilib turgin. Bo'pti. Нормальный, нормальный, нормальный tushirib 190 ming so'mdan qo'yib beraman. Ama to'xtang, to'xtang, to'xtang. 189 mingga qo'yib beraman. Oddiy layk bosishadi, kommentariy yozishadi, undan tashqari duo ham qilib qo'yishadi. Endi нормальный tushir, odamga o'xshab. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. 170 ming so'mda to'xtalaman. Iltimos, bor, o'ynab kelgin. Xo'p, qizacha opajonlarimiz, наличие magazinimizda mana shunaqa уги larimizni original люксовый variantlarni hammasini eng singan narxda 150 ming so'mdan qo'yib beramiz. Uchala filialimizdan ham bemalol olib ketsanglar bo'ladi, mana gapir. Ha, 12 viloyatda доставка xizmatlarimiz ham ishlab turibdi. Qoraqalpog'iston Respublikasiga ham yetkazib beramiz. Pastda nomerlarimizni ham qoldiramiz. Aloqaga chiqib, заказ berib olinglar. Да, san ham bittasini kiyib ol, ja pakana bo'lib yotibsan, ey. Qishda, kuzda, yomg'irda, qorda bemalol kiysanglar bo'ladigan modellarimiz подошва si богатый ko'ringani bilan o'zi juda ham yengilgina qilib ishlangan. Brendlariga bitta ahamiyat berasizlar. Bu yog'iga brend tushirilgan, подошва siga brend tushirilgan, ichiga brend tushirilgan va ichlari mexli qilib ishlangan modellarimizni faqatgina lyuks качество larini наличие do'konimizdan xarid qilib olishingiz mumkin. Xohlasanglar, bunaqa modellarimiz ham bor.